Assalomu alaykum aziz samarqandliklar. Xo'p, biz Samarqand viloyatining barcha tumanlariga shunaqangi sifatli g'ishtlarni arzon narxlarda yetkazib beramiz. Barcha viloyati deganda, xo'p, boshidan boshlasak, Alloh xolasa, xo'p, Jomboy, Bulung'ur, Tayloq, Qayariq, Pastto'rg'on, Ishtixon, Kattaqo'rg'on, xullas barcha tumanlariga shunaqangi qaynoq g'ishtlarni arzon narxlarda yetkazib beramiz. Ko'pchilik ustalarimiz biladi, armada g'ishlari ishlatishga qulay. Silliq, qo'lni kesadigan, qo'lni qiynaydigan joylari bo'lmaydi bunda.